Qachongacha? Qachongacha yuramiz mana shunaqa? Siqilib ketdim. Oilaga pul olib keladigan yoshga yetdingmi, yo'qmi? Ha, ishi yo'q bo'lsa nima qilamiz? Men o'ylab chiqqanman, hammasi strategiyasini qurib chiqqanman. Ko'cha bo'lamiz. Ko'cha? Ha, mana shu yerdan o'tgan mashinalardan pul olamiz, do'laga o'tkazamiz. Ha, shlagbaum kerak, shlagbaumga ham pul yo'q. Shlagbaum kerak emas, buni bekorga yashab yuribdimi? Yotasan. Yotasan, to'xtaydi. Bir narsa solaman. Solaman. San de yabaqimda nima qilib turasan, solaman. Bo'ldi. O, hammasi rejam bo'yicha ketyapti. Ketdik, qo'shilamiz endi. Brat. Ey, brat, menga qarang, brat. Gap bor. Ey, nima deyapsiz? Yo'qoli. Yo'q. Ey, brat, brat, menga qarang endi. Hozir men san soqoling bitta-bitta yulaman. Ozgina qolyapti-da. Hariplar. Brat, menga qarang. Ko'chaning oxiri ko'kcha bo'ladi, tushundingizmi, brat? Ey, asomga to'yma. Sal yetmay qoldi-da yana. Qaytib ko'chalik qilmalaring. Xo'p bo'ladi, bratjon. Sog' bo'ling, mayli. Tegdi ana, tegdi. Точку попала. Ketdimi? Ketdimi? Ha, ketdi. Tili ketdi. Bang.